Assalamu aleyküm dostlar. Bugünkü mavzuyumuz 10. mavzu fizyologiyadan sıllak muskullarının kıskarışı mavzusu bilen sizler bilen tanışıp çıkarmız. O da kızıkarlı ve başka şey tarzı alıp barılardı deyken umid demem. Bugünkü sıllak muskullarının kıskarış mekanizmi aldın görgendik. Skelet muskullaridan farq qiladi. Bunda yo'llari boshqacha yo'l bilan qisqaradi. O'zi asosan mana bo'shashish va qisqarish deydigan bo'lsak, qanday bo'shashib qisqaradi? Miyozin, ya'ni miyozin sulliq muskullarda miyozin yengil zanjiri, ya'ni miyozin light chain deb ataladi. Light ya'ni miyozin yengil zanjiri deb o'zbekchaga tarjima qilinadi. Miyozin yengil zanjiri u o'zi shunday o'z holatda bo'lganda noaktiv bo'ladi. U agar miyozin chain kinaza, ya'ni miyozin yengil zanjiri kinazasi bilan fosforillangandan so'ng u aktiv holatga o'tadi. Ya'ni o'sha fosfor mana yoni bizda qo'shilyapti. Shuni natijasida u aktiv bo'lib, u keyin aktin bilan qo'shilib qisqarish mexanizmi bo'ladi. Endi qisqarish holati yuzaga keladi. Endi agar bu miyozin light chain fosforilaza degan ferment shu orqali fosfor chiqarib yuborilsa bu yana noaktiv miyozinga aylanadi, hosil qiladi va shu muskul, ya'ni sillaq muskulni qisqarishini qisqacha ta'rifi. Endi buni batafsil tarzda ko'rib chiqamiz. Endi birinchi o'rinda bizda mana bu kinaza fermentimizni aktivlanishi uchun bizda kalsiy kalmodulin kompleksi kerak bo'ladi. O'zi kalsiy, endi kalmodulin bu noaktiv oqsil hisoblanadi. Agar u kalsiy bilan qo'shilsa, aktiv oqsilga aylanadi. Shu kalmodulin noaktiv oqsil dedik. Endi aktivlanish uchun kalsiy kerak. Endi kalsiyni qanday shu interfibrillar bo'shlig'i, ya'ni hujayra ichidagi interfibrillar bo'shlig'i ajralishi haqida gaplashib o'tamiz sizlar bilan. O'zi retseptor bo'ladi. Birinchi o'rinda hujayraning ichiga kalsiy potensialga bog'liq kalsiy kanallari bo'ladi. Mana bular potensialga bog'liq kalsiy kanallari hisoblanadi. Mana bu potensialga bog'liq kalsiy kanallari shu potensial kelganda birinchi natriy kanal ochildi. Natriy kanali ochilgan, natriy hujayrani ko'paradigan u keyin potensial orqali ta'sir qilib kalsiy kanalini ochadi va kalsiy hujayrani ichiga kiradi, ya'ni potensialga bog'liq kalsiy kanallari orqali. Endi yana bir yo'l, retseptor bilan ulangan kalsiy kanallari ham bor. U retseptorga mana ta'sir qiladi, qandaydir gormon, ya'ni qo'zg'atuvchi neyromediator. Retseptor qo'zg'atib shu kanalni, ya'ni kalsiy kanalini ochadi va kalsiy kiradi hujayra ichidan tashqarisiga, hujayra tashqarisiga ichkariga kiradi. Endi bu turib tursin. Endi bu tomonda mana neyromediator retseptorni qo'zg'atyapti. Bu GQ tipidagi 11-chi tipdagi retseptor. Bu qo'zg'atyapti. Bunda qo'zg'atadi. U nega o'sha oqsillar, ya'ni bu borib fosfolipaza S ni
guanin trifosfat yordamida fosfolipaza esini aktivlab beradi. Mana fosfolipaza esini aktivlab beryapti. Aktivlab bergandan so'ng fosfolipaza es bu membrana, hujayra membranasiga botgan oxirida bu o'zi ferment hisoblanadi. Bu fosfolipaza es yordamida fosfo inazitol bifosfat degan modda bo'ladi. Bu membranaga ichki tomon, ichki membranaga botib kirgan bo'ladi. Xuddi shundan ikkita modda hosil bo'ladi fosfolipaza es ta'sirida. Birinchi modda diatil glitserol, mana diatil glitserol hosil bo'ladi va inazitol trifosfatni hosil qiladi. Diatil glitserol fosfokinaza esni faollashtirib beradi. Fosfokinaza esni ta'sirini keyin gaplashamiz. Inositol trifosfat nima qiladi? Inositol trifosfat hujayrani ichida endoplazmatik retikulum va endoplazmatik tor bu kalsiy deposi hisoblanadi. Kalsiy ionlarini deposi hisoblanadi, ya'ni to'planadigan joy. Bu borib xuddi shu endoplazmatik retikulumdagi inositol trifosfat retseptorlari bo'ladi. Mana xuddi shu retseptorlarni qo'zg'atib, kalsiyni hujayra ichidan, ya'ni hujayra va endoplazmatik torda sisternalardan hujayra bo'shlig'iga chiqishini ta'minlab beradi. Mana kalsiy chiqdi. Endi yuqorida gaplashgan o'sha potensialga bog'liq kalsiy kanallari va retseptorga o'ralgan kalsiy kanallardan kalsiy hujayra tashqarisi bo'shlig'idan kirdi hujayraga. U borib yana endoplazmatik tordagi boshqa retseptor, ya'ni reanadin retseptorlari bo'ladi. Mana reanadin R deb yozilgan reanadin retseptorlari. Shuni qo'zg'atadi. Qo'zg'atgandan so'ng kalsiy yana o'sha endoplazmatik tord sisternalaridan tashqariga chiqadi. Mana kalsiy bor, mana kalsiy chiqdi. Umumiy tarzda gaplashib oldik. Shu yo'llar bilan mana bu hujayra tashqaridan kirgan kalsiy ham bu yerga keladi, mana kalsiy chiqdi. Endi kalsiy noaktiv oqsil bo'lgan kalmodulin bilan qo'shilib, kalsiy kalmodulin kompleksini hosil qiladi. Kalsiy kalmodulin kompleksi mana borib miyazin yengil zanjiri kinazasini faollashtirib, aktivlashtirib berish vazifasini bajarib beradi. Bundan keyin miyazin yengil zanjiri fosforilanib, qisqarish protsesslari yuzaga keladi. Ya'ni miyazin yengil zanjiri kinazasi ta'sirida. Endi bo'shashish protsessi esa xuddi shu fosforilaza fermenti bor, xuddi shu yordamida kechadi va bo'shash reaksiyasi hodisasi yuzaga keladi, muskullar bo'shashadi. Endi bu xuddi shu miyazin yengil zanjiri fosforilazasiga ta'sir etuvchi shu moddalar, ya'ni hujayra ichidagi turli xil hosil bo'lgan retseptorlar ta'sir qilgan turli xil fermentlar bor. Shular yordamida bu muskul qisqarish va bo'shashishni regulyatsiya qilib turiladi. Endi shu regulyatsiyalar haqida gaplashsak, birinchi o'rinda yuqorida ko'rilgan mana diatil glitserolimiz fosfokinaza esni aktivlab berar edi. U kelib shu fosforilaza fermentini ingibirlab qo'yishi natijasida bu fermin ingibirlanib, natijada miyazin yengil zanjiridan shu aktivdan noaktiv hosil bo'lishi уже kamayadi, ingibirlanadi. Natijada bizda qisqarish ortadi, qisqarish protsessi ortadi, ya'ni qisqarib, masalan qon tomirlari qisqarib, arteriyalar bosimi ortishi mumkin, bronxlar qisqarishi mumkin. Shu qisqarish protsessi ortadi.
Şu bilen yani bunda GQ reseptörler bo'ldi. GQ tipte silenyon. U barib fosfolipaz esti aktivladi. U fosfoinositol bifosfatdan diatil glitserol va imidazol trifosfat hosil bo'ldi. Diatil glitserol fosfokinaza esni aktivladi. U esa shu miyazin yengil zanjiri fosforaza fosfataza fermentini ishini ingibirlab qo'yadi. Bundan tashqari endi G tipdagi yana 12-chi, 13-chi tipdagi retseptorlar bor. Ya'ni xuddi shu retseptorimizni 12-chi, 13 alfa retseptor bu alfa retseptorlarda bu borib turib mana o'sha RHO degan hosil bor. Shu membrananing ichki yuzasida uyam uni guanin trifosfat bilan qo'shilib aktiv oqsilga aylantiradi. Bu RHO kinaza, RHO kinaza degan ferment aktivlaydi. U ham borib shu bizni fosforilaza fermentimizni ingibirlab qo'yadi. Muskul qisqarishiga ta'minlab beradi. Endi bu fermentimizni, mana bu fermentni aktivlab bo'shashish, ya'ni qisqarish protsessini kamaytirib, bo'shashish protsessini orttiruvchi sistemalar ham bor. Ulardan biri mediator, neuromediator keldi retseptorga. Bu GS tipdagi retseptor. GS borib adenilat siklazani aktivlab beradi. Yuqoridan ko'rsatdim, adenilat siklazani aktivlab beradi. Adenilat siklaza o'zi nima qiladi? Adenilat siklaza ATFdan siklik AMF hosil bo'lishini, ATFdan siklik AMF hosil bo'lishini ta'minlab beradi. Siklik AMF nima qiladi? Siklik AMF borib fosfokinaza A ni faollashtirib beradi bizga. Fosfokinaza A bo'lsa, shu fosforilaza fermentimizni aktivlab berish vazifasini bajaradi. Natijada bizda miyazin yengil zanjiridan, ya'ni fosforilangandan shu noaktiv hosil bo'lishi ortadi va muskul bo'shashish protsessi yuzaga keladi. Endi bundan tashqari yana azot 2 oksidi bor. U to'g'ridan to'g'ri hujayraning ichiga kirib borib guanilat siklaza, endi nariga yuqorida ko'rganmiz adenilat siklaza, endi guanilat siklazani faollashtirib beradi. Bu ham tabiiy ravishda guanin trifosfatdan siklik guanin monofosfat hosil bo'lishini ta'minlaydi. Bu bo'lsa fosfokinaza jini aktivlab beradi. U ham borib shu fosforilaza fermentimizni aktivlash vazifasini bajaradi. Natijada bo'shashish protsessi yuzaga keladi. Ya'ni shu bo'shashadi. Bu silliq muskullarning shu qisqarish protsessi edi. Juda qiziqarli tarzda. Endi uni davomi bo'lgan xuddi shu silliq muskullarda kalsiyning gomeostaz, ya'ni doimiyligi haqida gaplashib o'tamiz. Endi bu slaydda shu kalsiyning gomeostaz, ya'ni silliq muskul hujayralarida kalsiy gomeostaz haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi o'rinda kalsiy hujayraning ichiga qaysi yo'llar bilan kiradi? Birinchi potensialga bog'liq kalsiy kanallari orqali kiradi. Ya'ni bunda qanday bo'ladi? Bunda o'zi birinchi o'rinda hujayraning ichiga natriy orqali, natriy kanallari orqali kiradi. Natijada bunda bizda membrana potensial hosil bo'ladi va potensialga bog'liq kalsiy kanallarini ochib, kalsiyning hujayraga ichiga kirishini ta'minlab beradi. Endi bundan tashqari yuqorida gaplashdik, retseptor bilan o'ralgan kalsiy kanallari ham bo'ladi. Ular ham
kalsiyni hüceyrə kirişini təminlə biradı. Bundan təşkarı, yəni şu fosfolipaza es yardımdan aktivləb fosfoinositol bifosfatdan inositol trifosfat və isə inositol trifosfat reseptorlarını qozğatıb kalsiyin endoplazmatik retikulumdan içindən təşkarıya çıxışını təminlə biradı. Bundan təşkarı, yəni şu kirgən kalsiyin özü ham reanadin reseptorlarını qozğatadı. Hüceyrəni endoplazmatik tordu içindən hüceyrə membrana boşluğuna kalsiy çıxadı. Şu kalsiyin çıxış yolları, yəni kalsiyin jü köpəyib ketadı. Çünki çıxorgandan kəyin onu jü gamiyastas, yəni daimi halatı buluş gerek. Birinci orunda şu özü endoplazmatik retikulumun membranasında ATF bilan işləyici kalsiy nasoslari bo'ladi. Shu kalsiyni o'ziga olib, ATF, mana bu ATF sarflanib, ADF va fosfat erkin fosfat kislotasi holda qoladi va kalsiyni depoga saqlaydi. Bundan tashqari alohida mana kalsiy ATFaza bor hujayra membranasida, shu kalsiy ATFaza yordamida bu ham energiya sarfi bilan kalsiyni hujayra ichidan tashqarisiga olib chiqib tashlaydi. Bundan tashqari natriy kalsiy nasosi ham bor. Bu ham 3 molekula natriy hujayra ichiga, 1 molekula kalsiyni bo'lsa, hujayra ichidan tashqarisiga olib chiqib tashlash vazifasini bajaradi. Bu natriy va kalsiy nasosi. Ya'ni xuddi shu yo'l bilan kerak bo'lgan kalsiylar kiryapti hujayraning ichiga va shu o'zining vazifasini bajarib bo'lgandan so'ng hujayra ichidan kerakli qismi depoga saqlanyapti, ya'ni endoplazmatik retikulumning to'rning sisternalariga. Qolgan qismi esa shu natriy kalsiy nasosi va kalsiy ATFazalar yordamida tashqariga olib chiqib tashlanyapti. Bu shu silliq muskullarda kalsiy gamiyastazi haqida edi. Bugungi video darsimiz shulardan iborat. Agar xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Agar savol takliflar bo'lgan bo'lsa kommentda yozib qoldirishingiz mumkin. Agar video darsimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Video darsimiz ma'qul kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammalaringizga o'qishlaringda, ishlaringda omad, zafarlar tilab qolaman.